2026-yil 20-aprel. Taroziga tortish jarayonlari. Sekin, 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 sekin. Birinchisi. Oltita buqani birinchisi. Video qilib olaylik. Birinchisi. 93. 893 kilo. 93. Tarozi o'sha 893 kilo. Mana oltitalikni ikkinchisi mana taroziga. O't, ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Voy, kamani oling. Nechta oldi? 812. 812. 812 kilo. Mana Nortoy ukamiz xizmatda. Baylab, olib chiqish, yuklash xizmatlari Bor, aylavering. Muammo yo'q. Mayli, mayli, ikkita to'la, tutma. Shopir xizmatlari bor. Vodiy bo'ylab toshlar bor. Nima deysiz? Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Xizmatlar bor, ha. Nomerlarni aytib yuborasizmi? Yo'q. 90lik Ha. 253 99. 90lik 253 99. Ha. Bo'ldi, xizmatda mana. Formalar ham o kavushlar kiyyapti mana ya. Oldin yetigi bo'lardi. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borgan hurmatli obunachilar, yuzimizga charchamang. Ekranga ikki marta turib do'stlarga videoni yuborib ko'rasizlar akalar. Yana kimda shunaqa buqa nimalar bo'lsa, olaveramiz. Ekranga ikki marta turib pastda obuna tugmachasi bor, obuna layk bosib поддержка 93 03 11 aloqaga chiqarasizlar akalar. Yana kimda shunaqa buqalar bo'lsa olaveramiz. Kelishilgan holatda. Do'stlarga yuborib Nimalar ko'proq esdan obuna- chiqmasin? Layklar bosib turaverasizlar. Hamma ko'rishligi uchun, ha? Ha. Bugun nechi sana kunlari? Bugun 20, xudo xohlasa. 2026-yil. Ha? Ha. Buqalar tortish jarayonidasiz hozir, ha? Ha. Do'stlarga yuborib beramiz videolarni. Ustasi, ustasiga olib qo'ying. Ustoz shopirimiz mana shopirimiz. Necha uyatadi? Bugun nimada? Pechat qilib yuklaydi omala keyin. Ha, qani? Mana oltitalik buqamizni uchinchisini tortishga elashi bo'ldi. Eng kattasi. Eng kattasi. A, ko'ralar. Ontaradi. Yo'q, bo'sh. 21. Kilo. 921. 21. 921 kattasi. To'rtinchi o'qamiz. Şeylar ko'rsatib tinchlanadi. Ha, ko'rdik. Ha? To'rtinchisi. Shu haydab yuboringlar. To'rtinchisi 853. To'rtinchisi 853. Yo'q, sizlar обед qilish. 853 kilo. To'rtinchisi 853 kilo. Beshinchisi, beshinchi buqa. Beshinchisi. Mayli, arqon. Beshinchi buqa. O'rtaga arqon. Qaydan o'rtaga arqon? Beshinchisi. Qo'sh qo'ydinglar. 25. Beshinchisi 825 ha bo'ldi. 825 kilo. Yoniga o'tkaz, Beshinchisi. o'tkazib olur, ko'tini oladi. Eng oxirgisi oltinchisi. Oltinchi buqa. Oltinchi buqa. Oxirgisi oltinchisi. Muxlislarimiz laykni bosib qo'yinglar. Yana shunaqa Oxirgisi olaveramiz, mana. Oxirgisi chiqyapti. Nechi puldan bo'ldi? 71 mingdan bo'ldi. 882. 882 kilo. Ochoring. Mana 882 kilo. Oxirgi buqa. Hammasi yuklanib bo'ldi. 6 ta buqa. 5 tonna 200 atrofida bo'ldi.